Mana akamni ham 40 chiqibdi. Endi tezroq uyni bo'shattirishimiz kerak. Bo'lmasa ham kelinni akani chaqiraylik. Issiqda go'shtlarni berib yuboraylik. Alijon, yig'lamang. Uyga ham xaridor topib qo'yganman. Amaki, uyni sotib olsangiz qayerda yashaymiz? Dadam o'lib qo'yadilar-u. Bor yo'qol ayini oldiga. Aya, uyimni sotib olishyapti ekan, endi nima qilamiz? Dadam ham yo'qlar. Assalomu alaykum. Keling aka. Assalomu alaykum tog'a. Vaalaykum assalom. Ha, singlim, nima yig'lading? Tog'ajon, uyimni sotib olishyapti. Endi qayerda yashaymiz? Aka uyni sotishmoqchi. Jiyanlaringiz bilan ko'chada qoldik. Aka, uyni bir 80 minglarga olsa kerak. Ha, 80 mingga oladi. Men xaridorim bor. 40 dan bo'lishib olamiz. Как раз mashinamni almashtirmoqchi edim. Malibu bosib yuboramiz endi. Dadasi, sizni mashinangiz bor, menga ham bitta Gentra olib berasiz, a? Ha, bo'ldi. Bitta Gentra ekanini olamiz. Bu dunyoda yuradigan mashinalaringni o'ylabsizlar-u, qabrga ketadigan mashinalaringni o'ylamabsizlar-da. Bu dunyoda shu norasida yetimlarni ko'chada qolishini o'ylabsizlar-u, oxiratda akangizga qanaqa javob berishni o'ylamabsizlar-da. Aytib qo'yay, qiyomatda shu ikkita yetim yoqalaringdan ushlab haqqini so'raydi.